Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Yulduzlar hayoti o'ziga xos bo'ladi. Mashhurlik, minglab muxlislar, paparatsiyalar surati, dastxatlar va albatta dushmanlar, hatto ba'zi muxlislar ham juda matonatli bo'ladi. Aynan shunday holatlar uchun yulduzlar o'zlariga ularning xavfsizligini ta'minlash uchun o'z hayotini xavf ostiga qo'yishga tayyor tansoqchi yollashadi. Ular baquvvat va haqiqatan ham xavfli yigitlar sanalib, yaxshisi ularga to'qnash kelmagan ma'qul. Mashhurlarning tank soqchilarini ko'rishni istaysizmi? U holda biz boshladik. Demak, assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Mo'jizaviy dunyo kanali. Floyd Mayweather, professional bokschi, Olimpiada o'yinlari sovrindori, ko'p karra jahon chempioni. Ring jurnal versiyasi bo'yicha vaznidan qat'iy nazar dunyoning eng kuchli bokschisi. Bu barcha sovrinlar Floyd Mayweatherga tegishli. U professional boks tarixida eng ko'p daromad olgan sportchi hisoblanadi. Bir qarashda bunday jangchi himoyachi xizmatiga muhtoj emasdek, u o'ziga o'zi tansoqchi. Ring tashqarisida Mayweatherga tashlanishga kim ham jur'at qila olardi? Biroq Floyd o'z xavfsizligini juda yuqori baholaydi, shu sababli o'zini vajohatli soqchilar guruhi bilan o'ragan. Ularning keng yelkalari va gavdalari orqasida bo'yi 173 sm ni tashkil etuvchi mashhur bokschi bemalol to'liq berkinishi mumkin. Floydning so'zlariga ko'ra, soqchilarning kattaligi ahamiyatga ega. Shu sababli uning security jamoasi shunday baquvvat. Tan soqchilari o'z vazifalarini yaxshi bajarish uchun Mayweather ularga nafaqat katta haq to'laydi, balki uning jamoasida kerakli hamma narsa bo'lishini ham nazorat qiladi va ushbu ulkan yigitlar haqida qayg'uradi. Ular esa buning evaziga uning xavfsizligini ta'minlab beradilar. Ular buni shu qadar sinchkovlik bilan bajaradiki, ularning oldida hech kim o'tib keta olmaydi. Hatto taniqli boshlovchi Larry King ham. Mr. Mayweather. Did you know you were coming? Yes. And your name is? Larry King. Who writes this place? King get what you want. King in the building. Snoop Dogg. Snoopning tank soqchiga qaraganda u o'zini ish beruvchisidan kamida 2 barobar kattadek tuyuladi. Haqiqatan ham soqchining tana tuzilishi juda vajohatli ko'rinadi. Baquvvat insonning ortiga berkinish mashhur odam uchun tengdek emas. Axir butun umri mobaynida Snoop Doggga bir necha marotaba hujum qilishgan va faqatgina tank soqchilar uning hayotini saqlab qolishga yordam berishgan. Masalan, 2003-yilning 11-aprelda Snoop 5 ta mashinadan iborat kortejda 8 ta qurollangan soqchilar bilan ketayotgan edi. Shu vaqt boshqa mashinadan 3 ta qurollangan yigit yarim avtomat pistoletdan uni o'qqa tutishgan. Soqchilarning biri yaralangan, lekin Snoop Doggga hech narsa qilmagan. Shu sababli bu qo'shiqchini shunchaki maqtanchoqlik qiladi deyish yaramaydi. Bundan tashqari biz vajohatli deb aytayotgan soqchilar guruhi Snoop Doggni nafaqat oddiy hayotda, balki konsertlarda ham himoya qiladi. Konsert zali o'z xavfsizligini ta'minlash kerak deyishingiz mumkin, lekin to'lqinlangan muxlislardan, shaxsiy tank soqchidan boshqa hech kim yaxshi himoya qila olmaydi. Justin Bieber. Kanadalik qo'shiqchining xavfsizligi uchun butun boshli qo'riqlash xizmati javob beradi va Justinning qanchalik mashhurlikka ega ekanligini hisobga oladigan bo'lsak, buni hech qanday hayron qoladigan joy yo'q. Qo'shiqchining tank soqchilaridan biri bu Mickey Aran ismli vajohatli yigit. Bu yigit bilan bahslashga ko'pchilikning yuragi betlamaydi. Dahshatli va keng yelkali soqchi qurol bilan ham yaxshi muomala qiladi. Bundan tashqari formada bo'lish uchun u doimo mashq qilib boradi va buni mamnuniyat bilan o'z Instagramda joylashtiradi. Mickey ijtimoiy tarmoqlardan faol foydalanadi va ishi sababli dunyoning turli burchaklarida tushgan rasmlarini tez-tez joylab turadi. Ochig'i bu rasmlar orasida qo'shiqchini deyarli topa olmaysiz. Bu professional etika bo'lsa kerak. Lekin siz chiroyli peyzaj va Mickeyning ajoyib dietasidan zavq olishingiz mumkin. Drake. Mashhur reper Drake ham har doim o'z xavfsizligi haqida qayg'urgan bo'lsa kerak. Lekin 2012-yildagi Chris Brown bilan sodir bo'lgan kelishmovchilikdan so'ng u bu ish bilan astoydil shug'ullangan. O'shanda ikkala qo'shiqchi tungi klubda haqiqiy urushni yuzaga keltirishgan va natijada ikkalasi ham turli jarohat olishgan. Bundan guvoh ham jabr ko'rgan Chrisning soqchisi hatto kasalxonaga tushib qolgan. Shundan so'ng Drakening oldida ikkita yangi hamrohini ko'rishgan. Yo'q, ikkita ulkan tank soqchilarni.
Bu yigitlar o'zining jiddiy yuz tuzilishi bilan go'yoki yaxshi yo'lning narigi tarafiga o'tib ol degandek taassurot qoldirishgan. Bir soqchi reperning oldi tomonidan yana bir mushakli kishi uning ortida bordi. Kun davomida ular shu holatda do'kon aylandilar, biroq ulkan soqchilar borligiga qaramay qo'shiqchi ortiqcha e'tiborni o'ziga jalb etmaslik uchun yuzini iloji boricha kapushon bilan to'sib oldi. Lekin tan oling, siz bilan birga ikkita xalq ketayotganida omma orasida ajralmaslikning iloji yo'q. Lady Gaga va Adele. Ba'zida yulduzlarning tan soqchlari faqatgina dahshatli bo'libgina qolmay anchagina suratbob bo'ladilar. Ha, nimasini aytasiz, ba'zida ular o'z egalari bilan bir xil e'tiborni o'ziga tortadilar. O'zingiz ko'ring, gollandiyalik sobiq politsiyachi Peter van der Wiel 2005-yilda bodybuilderlar orasida nufuzli Mr. Yevropa sovrini bilan taqdirlangan. Unga qarab turib, hatto rasmiy kostyumda bo'lsa ham hakamlar haq ekanligini tan olasiz. Haqiqatan ham u ancha baquvvat. Jarangdor g'alabadan bir necha yil o'tib Peter qonunni himoya qilish organidagi ishini tashladi, biroq u nafaqaga chiqishni reja qilmagandi. Endilikda u dunyodagi eng mashhur ayollarning tinchligini saqlaydi. Bir vaqtlar u Lady Gaga xavfsizligini ta'minlagan va hatto Born This Way albomidagi Geiberman Huhe qo'shig'ining klipida ham suratga tushgan. Gaga o'z soqchisini Pete deb atagan, u esa qo'shiqchini o'z opasidek ko'rgan. Biroq noma'lum sabablarga ko'ra ularning hamkorligi tugatildi va Peterning yangi ish beruvchisi mashhurlik borasida Lady Gagadan qolishmaydigan Adele bo'ldi va bu bilan adashmadi. Soqchi qo'shiqchini faol muxlislardan himoya qilgan holda nafaqat o'z ishini a'lo darajada bajaradi, balki e'tiborning bir qismini o'ziga tortadi. Bunga sabab uning tashqi ko'rinishi, ya'ni baland bo'yi, keng yelkasi va moviy ko'zlari. Lekin Peterni faqatgina shuning uchun yollashadi deb o'ylamang, u haqiqatan ham o'z ishining ustasi. Bu haqida uning mehnat daftarchasi gapirishi mumkin. Axir u qachonlardir Leonardo DiCaprio va Paris Hilton'ni ham himoya qilgan. Kim Kardashian. Agarda siz Kardashian oilasi yoki hech bo'lmasa Kim bilan sodir bo'layotgan hodisalarni kuzatib borsangiz, hoynahoy Parijdagi o'g'irlik va bu uning qo'riqchilariga qanday soya solgani haqida bilsangiz kerak. 40 dan o'tgan vajohatli Pascal Duvier Kim Kardashian va Kanye West oilasini 2012-yildan buyon himoya qilib kelgan. Bu soqchi gap bilan emas, harakatlari bilan unga ishonish mumkinligini isbotlagan va Kardashianlarni xafa qilgan hammaga qattiq javob qaytargan. Lekin uning barcha ajoyib ishlarini Parijdagi hodisa yuvib ketdi. Unda Kim qimmatbaho buyumlarni yo'qotgan va eng qimmatli narsasini yo'qotishga bir baxiya qolgan. O'shanda o'g'rilar uning xonasiga bostirib kirib, Kimni vannaxonaga qamashgan, o'zlari esa qimmatbaho buyumlar bilan shug'ullanishgan. Ha, lekin o'shanda jabrlanuvchining o'zi qo'riqchilarga boshliq bo'lib qolgandi. Gap shundaki, o'sha oqshom Pascal uning singillarini kuzatib qo'yishga majburlagan. Lekin shunga qaramay birorta yoqimsiz xotira qolgan shekilli, Kim o'zining baquvvat soqchisini ishdan bo'shatdi. Sobiq xo'jayinlar Duviyga hech qanday e'tirozi yo'qligini aytishgan, lekin ular yangi mutaxassislar jamoasini yollagan holda o'z xavfsizliklari tizimini tubdan o'zgartirishga qaror qilishgan. Shunga qaramay Pascal ishsiz qolmadi, ko'p o'tmay u qo'shiqchi Fergie'ning yangi klipida suratga tushdi. Beyoncé. Siz bu insonning ismini bilmasangiz ham siz uni paparazzi suratlarni birida ko'rgansiz. Julius de Boyer ismli tansoqchiga ushbu olamga mashhur qo'shiqchini himoya qilish vazifasi yuklatilgan. Shu sababli u qo'shiqchidan nari ketmaydi va tez-tez kamera obyektiviga tushib qoladi. Soqchi Beyoncé bilan 10 yildan ortiq birga ishlaydi va uni har qanday holatda ham himoya qilishga tayyor. Xoh ko'chada bo'lsin, xoh sahnada, shundoqqina konsert vaqtida har narsa sodir bo'lishi mumkin. Aytishlaricha, Jay-Z va Solange o'rtasidagi muammoni hal qilib bergan va qo'shiqchi buning uchun 2 marta maoshini oshirib bergan. Beyoncéning opasi reperning ayoliga xiyonat qilganlikda ayblangan. Qo'shiqchining ba'zi muxlislari Juliusni Vin Dieselga o'xshatadi va bu yerda bir qancha o'xshashlik bor. Gap faqat ularning soch turmagida emas, bu yigit faqatgina mushaklari chiqqan sportchi emas. Bunga ishonish qiyin, lekin Julius 5 ta tilda suhbatlasha oladi va psixolog darajasiga ega. U bunga Amsterdam universitetida erishgan. Bundan tashqari shaxsiy tansoqchi yetkazib berish uchun xususiy kompaniya ham ochgan. Bu kompaniyaning ofislarini Nyu-Yorkda, Abu Dabida va Londonda topish mumkin. Xullas, har qanday sharoitda yordam beruvchi o'z ishining haqiqiy ustasi. Daniel Radcliffe. Albatta, afsongarlar ham soqchiga muhtoj bo'lishadi, axir bu ajal kemiruvchilarni bilasiz-ku. Bundan tashqari tirik qolgan yigitcha hikoyasi to'lgandan so'ng Radcliffening karyerasi rivojlanib bormoqda. Demak, muxlislar va yomon ko'ruvchilar borgan sari ko'payib bormoqda. Ko'pincha eng mashhur afsongarga har joyda Sam ismli bo'yi uzun sariq sochli bola hamroh bo'layotganini ko'rishingiz mumkin. Uning bo'yi 190 cm. Bu Sam haqida internetdan topish mumkin bo'lgan yagona ma'lumot.
Hattoki Danielning eng sodiq muxlislari ham sevimli aktorining qo'riqchisi haqida birorta ham qiziq ma'lumot topa olishmagan. Balki o'tmishda sen maxfiy josus bo'lgandir va shu sababli endi u o'z shaxsini astoydil himoya qilayotgandir. Nima bo'lganda ham Redcliffe o'z xavfsizligi borasida xavotir olmasa ham bo'ladi. Uning soqchilari haqiqatan ham juda jiddiy. Har oy senni boshqa bir soqchi almashtirib turadi. Shunda sirli qo'riqchi biroz dam oladi. Katy Perry. Katy Perry juda sohibjamol ayol, shu sababli atrofdagilarning e'tiborini o'ziga juda oson tortadi. Lekin uning yangi tan soqchisiga e'tibor bering. Axir bu yosh Hugh Jackman-ku. Haqiqatan ham afsuski biz ismini aniqlay olmagan qo'riqchi avstraliyalik aktyorning yoshligiga juda ham o'xshab ketar ekan. Faqatgina uning nigohlari biroz sarosimalik. Lekin bu ismi noma'lum sportchi Rosamahadek baquvvat emas deb ayta olmaymiz. Balki uning ham qo'liga bir nechta temir tirnoq berkitilgandir. U qo'shiqchi qayerga borsa ortidan boradi, bu xoh do'kon bo'lsin, xoh ijodiy muzey bo'lsin va Katy Perry o'z soqchisining ishidan to'la qoniqadi. Chunki u nima qilayotganini aniq biladi. Bugun e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.